Binance birjasidan foydalanish noqonuniy bo'lsa, nega Play Market tomonidan zabret qo'yilmagan? Sababi Play Market bu Google kompaniyasiga tegishli. Yoki iPhone'lardagi App Store'dagi ilovalar Apple kompaniyasiga tegishli va ushbu kompaniyalar nazorat qiladi. Ya'ni O'zbekistondagi qonunlarni ijrosini ta'minlash bu kompaniyalarning ishi emas, o'rtoqlar. Ular o'zlarini talablari bor. Misol uchun Google'ni, Apple'ni talablari bor. Har qanday bir ushbu kompaniyalarning talablarini bajarsa, demak, o'zlarining ilovalarini Play Market yoki App Store'ga chiqarishi mumkin. Va O'zbekistonda qonuniy cheklovdan xabardor bo'lgan ba'zi birjalar, misol uchun OKX, KuCoin, Gate, Bybit kabi birjalar allaqachon o'zbekistonlik mijozlarga xizmat ko'rsatishni to'xtatdi va mamlakatlar ro'yxatidan O'zbekistonni olib tashladi. Va siz hozircha to'g'ri Binance'da O'zbekistonni tanlab pasportlaringiz bilan verifikatsiyadan o'tishingiz mumkin, lekin bu degan siz qonuniy ishlayapsiz degani emas. Xuddiki aytaylik siz ko'chada valyutchiklardan dollarni bemalol oldi sotdi qilishingiz mumkin, lekin bu noqonuniy hisoblanadi. Agar birorta reyd bo'lsa, tadbir bo'lsa, agar sizning noqonuniy xatti-harakatingiz aniqlansa, bunga javobgarlikka tortilasiz. Siz faqatgina bankdan dollar olishingiz qonuniy hisoblanadi. Xuddi shunday kripto birjalar ham O'zbekistonda litsenziyasi bo'lmasa, sizda ishlashingiz noqonuniy hisoblanadi, o'rtoqlar. Buning uchun siz O'zbekistonda ro'yxatdan o'tgan kriptovalyuta birjalarida oldi sotdi qilsangiz qonuniy hisoblanadi. Bu borada batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting, o'rtoqlar.